Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Bekmirov Shokirov. Bugun e'tiboringizga 2022 yilning fantastik tarjima filmlarini sizlarga treylerini taqdim etamiz. Filmni boshlashdan oldin yaxshiroq o'rnashib oling va men boshladim. Yangi tarjima kino, jang sahnalar ko'p, sarguzashtlarga boy, qiziqarli sahnalar mavjud. Kino o'ta yozilga qarshilik bo'ladi. Kinoni ko'rishni tavsiya qilaman. Kinoni batafsil ko'rish uchun Telegram kanalimizga o'tamiz. O'tish uchun opsiyonida kommentariyada silkasi bo'ladi. Kanalimizda har kuni yangi chiqqan kinolarni tavsiya qilamiz. Uning uchun kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yamiz. Yangi chiqqan kinolarni birinchi bo'lib ko'rasiz. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Faqat yangi kinolar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Sizlar bilan Bekmirov Shokirov bo'ldi.